Yine aziz yurtdoshlar, bu eshigimizdan 4 dona eshik. 4 dona eshik. Ko'rib baho beraverasizlar. Agarda kimda kimga ma'qul bo'lsa, kimda kimga yoqqan bo'lsa, bemalol murojaat etaverasizlar. Pastda nomerlarni qo'yib o'tamiz. Eshik qidirib yurgan do'stlaringizga jo'natib qo'yasizlar. Like, podpiska bo'lib qo'yishni unutmang aziz yurtdoshlar. Sizlarning podдержкalaringiz hozir kerak. Sizlarning podдержкalaringiz bilan biza yangi o'zgarishlarni, yangi ideyalarni chiqarishga harakat etamiz. Podдержкаdan to'xtamanglar, podдержка berib like, podpiska, podдержкani berib, pochnik bo'lib qo'yinglar.